Kuz faslining yomg'irli kunlari boshlanib, bu ijodkorlarimizga o'zgacha ilhom berishni boshlab yubordi. Biz esa ayni daqiqalarda sizga M kokteylini taqdim etamiz. Assalomu alaykum azizlar, bizdan uzoqlashmang. Ozodbek Nazarbekov xonadonida dabdabali to'y bo'lib o'tdi. Qo'shtirnoq ichidagi kaver, boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, xo'rlangan qo'shiqlar. Nargiz Zokirova O'zbekistonga qaytgach, rossiyalik hamkasblariga tosh ota boshladi. Zara Shirinova to'yi haqidagi mishmishlarga aniq faktlar bilan javob qaytaramiz. Menimcha, ochiq savollar qolmadi. O'tgan hafta chinakam ma'noda yulduzli to'ylarga boy bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Eng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan to'ylardan biri esa Ozodbek Nazarbekovning xonadonida bo'lib o'tdi. Bu laparcha ayollarni ko'rib, ko'pchilik Navruz bayramida bo'lib o'tadigan sayillarni eslagan bo'lishi tabiiy. Ozodbek Nazarbekov uyida bo'lib o'tgan to'y ham xuddi shunday tarzda, ya'ni milliy urf-odatlarimizga ko'ra o'tkazildi. Nazarimda bu tantanaga kelgan mehmonlar o'zlarini xuddi o'zbekona qadriyatlarimiz to'g'risida suratga olinayotgan filmga tushib qolgandek his qilishgan bo'lsa kerak. To'y jarayonlari aks etgan videolarning bittasida ham kelin-kuyovlar aks etgan kadrlarni topishni imkoni bo'lmadi. Ma'lumot o'rinda aytadigan bo'lsak, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov ijtimoiy tarmoqlarda Shukrullo domla nomi bilan mashhur bo'lgan. Farg'ona viloyati Toshloq tumani bosh imom xatibi Shukrullo Egamberdiyev bilan quda bo'ldi. To'yga kelgan san'at vakillariga ham e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, ularning hammasi milliy liboslarda ekaniga guvoh bo'lamiz. Albatta, qadriyatlarimizni ko'klarga ko'taradigan mana shunday o'zbekona to'ylarimiz ko'paysin va asosiysi yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Gap to'ylar haqida borar ekan, bu borada ijodkorlarimiz orasida o'zgacha chiqishlari bilan. To'g'riroq aytadigan bo'lsak, aytilgan qo'shiqlarni yana qaytib aytishga ishqiboz bo'lgan xonandamiz. Tafsilotlar bilan yaqindan tanishing. Yuqoridagi millicha to'ydan farqli Avazbek Olimov xonadonida bo'lib o'tgan tantanada odatiy kundalik to'ylar qatori birovchi xonandalarning navbat talashib kuylashi bilan o'tdi. Ko'plab san'atkorlar qatorida kelin-kuyovlarni O'zbekiston xalq artisti Farruh Zokirov ham o'z qo'shiqlari bilan xushnut etib tabrikladi. Kelin-kuyovni sha'niga bitta guldiroz olqishlar bo'lsin. Mavzu Avazbek Olimov bilan bog'langan ekan, shu o'rinda bir ajoyib qo'shiq yodimga tushdi. Strangers in the night, exchanging glances. Bu qo'shiq bilan Avazbek Olimovning nima aloqasi bor deydiganlar ham oramizda topiladi. Yaxshigina aloqasi bor. Yuqorida men bejizga aytmadim, ya'ni kim aytilgan qo'shiqlarni qaytadan aytishni xush ko'radigan xonanda deb. Aytilganda ham joyiga qo'yib aytish, original holatini buzmaslik juda ham muhim narsa. Ammo Avazbek Olimovga farqi yo'q. Bu albatta meni shaxsiy fikrim. Strangers in the night. Strangers in the night. Exchanging glances, wandering in the night. Bu balki yuqoridagi ijroni eshitib bo'lgach qilingan imo-ishoralardir, yana kim bilsin deysiz? Мне так и хочется сказать, девочка, стоп. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Ярче звезд, очи твоих краса. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda Avazbek Olimov anchayin original tarzda klip suratga oladi. Ya'ni birato'la 4 ta 5 ta qo'shiqni tayyorlab, ularga bir kunda, bir joyda va shuni ham aytish joizki,
bitta ko'zoynakni taqqan holda klipni suratga olishi ham mumkin. Yana bir e'tiborli jihat, xonandaga hamroh bo'layotgan model qizlar ham o'zgarmaydi. Ularga xiyonat qilmaydi xonanda. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Aynan mana shu ingliz tilidagi o'zbekcha ohanglar yoki aksentlar bilan bezalgan yoki bejalgan cover tarona ijtimoiy tarmoqlarni portlatib yubordi va ko'pchilikning ta'kidlashicha ushbu qo'shiqning klipidan ko'ra kommentariyalari qiziqroq ekan. Keling, o'sha super izohlarni birgalikda o'qib ko'ramiz. Avazbek Olimov. Buni qarang. Avazbek Olimov o'zining shaxsiy YouTube kanalidan ushbu klipni umuman o'chirib tashlabdi. Lekin shunga qaramasdan bir qancha muxlislar tomonidan qaytadan joylashtirilgan. Xo'sh, birinchi izoh. Aka, falaj yotgan bobomga shu qo'shiqni qo'yib berdim. O'rnidan turib, radioni o'zi o'chirib qo'ydi. Avaz okasi, o'rtog'im shu qo'shig'ingizni qo'yib berganda telefonsiz qoldi bechora. Bu qo'shiqdan keyin men ingliz tilini unutishga qaror qildim. Siz menimcha o'zbek tilini ham unutgansiz. Qo'shiqni ham bozibsizlar. Izohni ham buzib qo'yibsiz lekin aka. 80 yillab ingliz tili kursiga borib, gapira olmay qiynalayotganlar bu qo'shiqni eshitib, xo'ngrab yig'layotgan bo'lsa kerak. Voh, juda ham qiziq izoh. 5 oyga to'lmagan bolamga qo'shig'ingizni eshittirdim. Buni qarangki, so'kinib tili chiqdi. Siz aybdorsiz, Avaz aka. Aka, rahmat. Ishlarimiz rivojlanib ketdi. Hurmat bilan, Go'rkovlar. Qo'shiq uchun rahmat. Telefonimdagi budilnikka qo'yib olganimdan beri uxlab qolmayapman. O'zim budilnikdan oldin turib, o'chirib qo'ymoqdaman. Diqqat, e'lon. Shu qo'shiqni eshitmagan quloqlar bo'lsa, sotib olaman. Bechora qo'shiq yig'layapti. Eh, Avaz aka, shunday oson qo'shiqni ham to'g'ri talaffuz qila olmabsiz. Ha, bu qo'shiqning qanday to'g'ri talaffuz qilinishiga qiziqqanlar ko'p bo'lganligi tabiiy, lekin uning ma'nosichi? Avazbek Olimov ushbu Strangers in the Night taronasida nima haqda kuylamoqda? Ushbu qo'shiqning asl muallifi Frank Sinatra bo'lib, qo'shiqning matnida bevosita romantika aks ettirilgan. Strangers in the night, ya'ni bu begonalar kechasi uchrashganda berardi halol nomli jumlalarni ham o'z ichiga olgan ushbu tarona 70-yillarning shlageri hisoblanadi. Avazbek Olimov esa ushbu qo'shiqni o'zbekcha talaffuzda cover qilganligi uchun qattiq tanqidlar ostida qoldi. Shuning uchun qaysidir taronani cover qilmoqchi bo'lsangiz, avval uning ustida yaxshilab ishlang, yo'qsa shunchaki o'chirib tashlashingiz ham befoyda. Esingizda bo'lsa, o'tgan hafta ajrimlar haqida, ya'ni kim show biznes olamidagi ko'p urush qilayotgan oilalar haqida gapirgan edik. Ammo bu galgi mavzular umuman boshqacha. Ya'ni kim uni teskarisi. Biz bugun ko'proq to'ylar haqida suhbat quramiz. Shu o'rinda Milliy telekanalning boshlovchisi bo'lmoq Zara Shirinova ham va nihoyat turmushga chiqdi. To'g'risini aytadigan bo'lsak, Zaraxonning sochlari shu qadar ko'p ediki, ular orasida hatto telekanalimizga kelib ham Zarani surishtirganlariga guvoh bo'lganmiz. To'y esa anchayin qiziqarli va yulduzlar yog'dusiga boy bo'ldi. Ammo bizni qiziqtirgani Zara Shirinovaning o'z Instagram profilida ham qolaversa, barcha mehmonlar qo'ygan storieslarda ham kuyov negadir ko'rinmadi. Bu borada qo'shni ayollar nimadirkan? Ko'plab tomoshabinlarga ijodkor Zarb loyihasi bilan juda yaxshi tanish. Qari qiz degan iborat tobora ortib bormoqda. Bunga sabab qizlarimizning ideal yigit qidirayotgandanmi yoki yigitlar bilan qurilayotgan munosabatda qo'rquv borligidanmi? Aynan shunga oydinlik kiritamiz. Zarb ko'rsatuvining aynan ushbu sonidan so'ng Zaraning o'zi ham bu masalalarga yaxshigina oydinlik kiritib, o'zi xohlagandek ideal insonni topdi shekilli.
Zaraxonning to'yi haqida gapiradigan bo'lsak, tabiiyki barcha mashhurlar bu tantanada jam bo'lishdi va yoshlarni tabriklab kuy qo'shiqlarini taqdim etishdi. Videolardan ko'rish mumkinki, to'yga juda ko'plab boshlovchilar ham tashrif buyurishdi, ammo negadir to'yni olib borish yana Zara Sherinovaga qoldi va oppoq liboslarda kelinchak chiqib mehmonlarga navbat berdi. Zuhra Soliyeva Gulayda, marhamat. Zara jonim, o'zing chaqirding, uyaltirding. Men hozir agar ko'p gapirsam yig'lab boraman, chunki men Zara bu kunni juda kutganman. Boshlovchilik qilish u yerda tursin, bu shodiyonali kechada Zaraxon qo'shiq ham kuylab yubordi. Kamiga duet Yorqin Xo'ja Umarov bilan. Zara Sherinovani o'z soyida boshlovchilik qilgani, kuylagani bir mavzu, ammo shaxsan men uchun undan ham qiziqarli va shubhali tuyulgani butun to'y davomida kuyov bir marta ham ko'rinish bermadi. Buning sababini qolaversa to'y tafsilotlari haqidagi aniq va tiniq ma'lumotlarni faqatgina M Cocktail uchun maxsus intervyuda Zara Sherinova sizga so'zlab beradi. Zora shu suhbatdan so'ng barcha mishmishlar barham topsa. Kuyov bor ekan. Kuyov bor ekan, mana o'zlardan eshityapmiz. Kuyov bor albatta, qanday kuyovsiz hayot? Hayotmi? Yangi kelinchak mana ishga chiqibsiz, dam olmasdan. Endi bilasiz, bizda o'zini hayotidan ko'ra birovlarning hayotiga qiziqadiganlar juda ko'p. Ular uchun endi javob berishingiz kerak. Chunki kuyov yo'q ekan degan bir savol tug'ilyapti va kuyov bo'lsa ham balki u qari choldir, shu sababli u yashirgan degan fikrlar ham bor ijtimoiy tarmoqlarda. Bor, o'ziga aytishmadimi? Lekin ko'pchilik xuddi mana shu fikrni bildirishdi. Bu juda ham xato fikr. Birinchisidan taklifnoma hammaga tarqatilganda aynan taklifnomada qiz bazmiga taklif qilamiz deya yozilgandim. Juda ham qiziquvchanlar uchun kuyov xudoga shukur yosh, mendan bir yosh kattalar. Ular Yevropadalar, ishlaydilar, intervyularda ham aytib o'tganman bu haqda. Qiz bazmiga kela olmadilar, lekin niyatimiz xudo xolisa aynan men Yevropaga borib oilaviy to'y qilamiz. Hali alohida to'y bo'ladi demak. Bu shunchaki qiz bazmi. Bu qiz bazmi. To'y bo'ladi, lekin shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Ko'p marotaba ta'kidlayman, mening shaxsiy hayotim shaxsiyligicha qoladi. Hech qachon men omma bilan bo'lishmaganman, bo'lishmayman ham. Yana bir qiziquvchanlarga, juda ham qiziquvchanlar ko'p, chunki aynan yil savoli kuyov qayerda, kuyov kim, kuyov qayerda ishlaydi deya ko'p savol berishgan, lekin bu savollar ochiq qoladi. Yana bir marta aytib o'taman, shaxsiy hayotimni hech qachon ommaga olib chiqmaganman. To'y Buxoroda bo'ldi, osh berildi. Qiz bazm Toshkentda bo'ldi, xudo xohlasa, endi kichkina oilaviy chet elda to'y bo'ladi. Yo, bola chet elda va to'y ham chet elda bo'ladi. Keyin qayerda yashaysizlar? O'zbekistonda, xudo xolasa. Karyerangiz davom etadi? Davom etadi. Endi to'yga keladigan bo'lsak, to'g'risi o'zim maza qildim so'rayarlarni ko'rib. Ham boshlovchi bo'ldingiz, ham qo'shiqchi bo'ldingiz. Endi raqslarni gapirmayman. O'z to'yida o'zi boshlovchi bo'lish qanaqa bo'ladi? Ajoyib. Dar haqiqat qiz bazmim juda ham fayzli o'tdi. Shu o'rinda tashrif buyurgan san'atkorlarga, do'stlarimga, qarindoshlarimga alohida minnatdorchiligimni izhor etaman. Men kutgandan da a'lo darajada o'tdi. Boshlovchilik qilish bu mening soham, bu mening hayotimning bir bo'lagim. Hatto o'zimning qiz bazmimda ham bu faoliyatni yuritmaslik menimcha xato bo'lar edi. Kuyov tura pul to'lamadilarmi boshlovchiligingizga? Kuyov tura hammasini to'ladilar. Tabriklaymiz, baxtli bo'ling. Rahmat. Yana bitta savol. Xo'sh, kuyov tura san'atga aloqasi bor shaxs? Umuman aloqalari yo'q, ular tadbirkorlar. Har doim nimada intervyuda ham aytib o'tganman, tadbirkor bo'ldi. Boshqa savolga javob berilmaydi. Ismlarini aytding? Amir. Amir. Baxtli, taxtli bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Menimcha ochiq savollar qolmadi. Direct menimcha shu joyda to'xtatiladi. Hurmatli qiziquvchanlar, yana bir marta aytib o'taman, shaxsiy hayot bu shaxsiyligicha qolishi kerak. M Cocktail ko'rsatuvi orqali menimcha barcha savollarga javob berdim.
O'zbekistonga qaytib atlas ko'ylaklarni kiyib olib ijod qilishni boshlagan Nargiz Zakirova haqida bir necha marotaba turli mishmishlar eshitdik. Ammo bu gal xonanda rossiyalik hamkasbiga chinakam ma'noda tosh otdi. Aniqroq ma'lumot aytadigan bo'lsak, Nargiz Zokirova o'z Instagram sahifasida Filipp Kirkorovning Toshkentda bo'lib o'tajak konsertining afishasini videoga olib, uning tagida sargina so'kinishli so'zlar bilan "Bularning hammasi kelib yotibdi" ma'nosidagi gaplarni yozib, g'ashi kelganini ifodaladi. Bunga javoban Filipp Kirkorov ham jim turmadi va Nargizani 200-lamachilikda ayblab, kechagina atrofida girdikapalak bo'lib yurgan odamingga bunday munosabat qilishing uchun vijdonni ham keragi bo'lmasa kerak deya o'z Instagram sahifasida post joyladi. Shundan keyin Nargizaxon sahifasida joylagan bu haqoratli videoni o'chirib tashladi. M kokteylni ko'ringlar, juda ham zo'r ko'rsatib o'tgan. Nima gapinglar bo'lsa, aziz san'atkorlar, kelinglar, Abdushay menga o'xshab yuragidan gapiringlar. Hamma muxlislar ko'rsin. Kim nima deyotgan, hamma M kokteylning keyingi sonida Farrux Raimov bilan eksklyuziv intervyuni o'tkazib yubormang. Biz bitta palatada tug'ilganmiz. Sizning ovozingiz ancha ham kuchli unikiga qaraganda. Sevgini arzonga sotgan, nafsi deb o'zini yo'qotgan san'atkorlar yurt 300 yillik 400 dollardan shu tanimaydigan darajada o'zi anaqamiz uzilib ketgan ishtalarimiz. Odamlar zohidni qaradim, shunaqa qilib ketganlar nima bo'lar dedim. 1-chi mana noyabrdan 10-chi noyabrgacha tekin telefon qilinglar, roddomdan tug'ilgan qizlarni borib, qo'limizdan kelgancha borib xizmat qilib beramiz. Show biznes olamidagi eng so'nggi yangiliklar va yulduzlar hayoti bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli faktlarni M kokteylda kuzatishda davom eting. Sizlar bilan men Bobur Yusupov bo'ldim. Keyingi dasturlarimizga qadar omon bo'ling azizlar.